Qadrdon hamyurtlar, siz O'zbekistonning barcha hududida 30 kun amal qiladigan megabayt kodlarni xarid qilishingiz mumkin. Ekrandagi rasmlarni screenshot qilgan holda mazkur xizmatlardan foydalaning. Qaytgancha xarid qilingan internet to'plamingiz 30 kunda tugamagan bo'lsa, yana xohlagan megabaytni yoqib, qoldiq megabaytga qo'shilib, takror cho'zilishi mumkin. Kodlarni xarid qilish uchun hisobingizda ko'rsatilgan summadan kamida 1000 so'm ortiq bo'lishi kerak. Assalomu alaykum, hurmatli muxlis, siz bilan yana o'zining faqat va faqat siz uchun kerakli bo'lgan aniq ma'lumotlar ila ardog'ingizdagi kanal Turfa Olam. Butun dunyo xabar topganidek, siz uchun ham sir emaski, 2022-yilning 2-yanvar kuni suyultirilgan gaz narxining hukumat tomonidan o'ylab ham o'tirmay 2 barobar oshirilgani Qozog'iston aholisini kundan kunga emas, balki soniyadan soniyaga to'lib borayotgan sabr kosasini to'ldirdi va qozoq eli hukumatga qarshi jahonning barcha mamlakatlarida bo'lgani singari tinch namoyishlarni boshladi. Aslida Qozog'istonning Janozen shahrida boshlangan bu namoyishlar, bu ham hammaga ma'lum, tez orada Qozog'istonning Olmaota, Aqtau, Aqtoba, Qaraganda, Shimkent, Ko'kshetau, Uralsk shaharlariga ham yoyildi. Borib-borib esa suyultirilgan gaz narxining oshirilishi mamlakat poytaxti Nur-Sultonga va o'sha shaharning balanddan baland, qalindan qalin devorlari ichida yashaydigan sobiq prezidenti Nur-Sultan Nazarbayevga ham yetib bordi. Keyin esa tabiiyki, hukumat o'zining qilgan bu noto'g'ri ishini tezda to'g'irlash uchun osmonlarga ko'tarib yuborilgan suyultirilgan gaz narxini yergacha bo'lmasa-da biroz pastga tushirdi. Biroq bu paytda g'isht allaqachon qolibdan ko'chib bo'lgan va shaffof shisha yangliq qozoq elining ko'ngli sinib bo'lgandi va u hay-hay degan bilan darhol o'z o'rniga qaytmasdi. Shunday bo'ldi ham. Namoyishlar mana dunyo guvoh bo'lganidek oz emas, 9 kun davom etdi. 2022-yilning 10-yanvar kuni Qozog'istonda motam kuni e'lon qilingandan qolaversa, namoyishlarni bostirish harakatlari davomida ko'plab fuqarolar halok bo'lgandan keyin biroz bo'lsa-da to'xtadi. Endi Qozog'istonda bir so'z bilan aytganda, hukumatga qarshi boshlangan namoyishlarning statistikasiga aniq xabarlar orqali to'xtalib o'tamiz. Qozog'iston operativ shtabining ayanchli hisobotiga ko'ra, Qozog'istondagi yanvar namoyishlarida umumiy va aniq sonlarda 7939 nafar kishi turli ayblar bilan qamoqqa olingan. Shulardan birgina Olmaotadagi bozorlarning o'zidan qo'lga olinganlar soni 207 nafar kishini tashkil qiladi. Bu paytga kelib, ya'ni 9-yanvar kuniga qadar hukumatning harbiy kuchlari namoyishchilardan 5ta o'g'irlangan avtomobil va 6ta o'q otar qurol musodara qilgan. Buni qisqa qilib aytadigan bo'lsak, hozir tilga olingan qurollar qo'lga olingan namoyishchilarning yonidan chiqqan. Agar rus axborot agentliklarining so'nggi kunlarda e'lon qilgan axborotlariga ishonadigan bo'lsak, Qozog'istondagi yanvar namoyishlarida hukumat harbiylaridan 18 nafar, namoyishchilardan esa 164 nafar kishi halok bo'lgan. Jarohatlanganlar soni esa hukumat tomonidan tartibsizliklarni bostirishda qatnashgan 700 dan ortiq kishi deb ko'rsatilgan. Namoyishlarda ishtirok etgan kishilardan esa 500 nafardan ortiq kishi jarohat olgan. Qozog'istonda WhatsApp va Telegram messenjerlarining faoliyati 2022-yilning 4-yanvar kuni Aqtoba shahrida namoyishlar tunda ham davom etgani sababli to'xtatilganini aniq fakt o'rnida eslatib, mavzuga xotima yasaymiz. Umid qilamizki, Qozog'istondagi namoyishlar yakuni bo'yicha yetarlicha ma'lumot taqdim qila oldik. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz kutgan va kutayotgan turfa ma'lumotlar hali oldinda.